Statistik ma'lumotlarga ko'ra, har kuni dunyo bo'ylab 3000 dan ortiq inson yo'l transport hodisalari qurboniga aylanadi. Kimningdir haydovchilik borasidagi uquvsizligi yoki bila turib qoidalarga amal qilmasligi aksariyat hollarda musibatli yakun topadi. Qashqadaryo viloyati viloyatida chiroqsiz harakatlanib kelgan Nexia avtomobili yuk mashinasi tirkamasiga borib urilgan. Afsuski, avtohalokat oqibatida 2 nafar inson halok bo'ldi. Mana bu avtomashina haydovchisi yoki yo'lovchilari biror ko'ngilsizlikka uchrashni niyat qilishmagani aniq. Biroq shunday bo'lsa-da ular manzilga yeta olishmadi. Men zapravkadan chiqayotganimda 179 nomerli Nexia biz fara kelib, tagim kirib ketdi. Joriy yilning 11 yanvar kuni tongi soat 05:30 chamasida yuk mashinasi haydovchisining so'zlariga ko'ra chiroqsiz harakatlanib kelgan Nexia avtomashinasi yuk mashinasi tirkamasiga borib uriladi. Ko'z ochib yumguncha sodir bo'lgan avtohalokat oqibati afsuski ayanchli yakun topadi. 2022 yil 11 yanvar kuni soat taxminan 05:30 chamasida Nishon tumani Ko'ksoy mahalla fuqarolar yig'ini hududidan o'tgan Qarshi Nishon Talimarjon 4R89 avtomobil yo'lining 35-kilometrda Nexia rusumli avtomashina haydovchisi Qarshi shahri tomonidan Nishon shahriga harakatlanib ketayotganda shu yo'lning o'ng tomonidan harakatlanib chiqqan KAMAZ 53212 rusumli avtomashinaning orqa tirkamasiga urilish natijasida yo'l transport hodisasi sodir etadi. Natijada Nexia rusumli avtomashinada yo'lovchi sifatida kelayotgan bir nafar fuqaro hamda ushbu avtomashina haydovchisi og'ir tan jarohati olib vafot etadi. Mazkur avtomashinada yo'lovchi sifatida kelayotgan bir nafar fuqaro esa og'ir tan jarohati olib shifoxonaga tushadi. Mazkur holat yuzasidan Nishon tumani ichki ishlar bo'limi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266-moddasi 3-qismi A bandi bilan jinoiy ish qo'zg'atilib, hozirda surishtiruv harakatlari olib borilmoqda. Odatda mashinaning temirdan ekanligi ko'nglimizdagi xavotirlarni aritadi. Go'yoki shu temir uloy tashqi xavflardan asrab qoladigandek tuyulaveradi. Ammo mana bunday manzaralar e'tiborsizlik va ehtiyotsizlik oldida har qanday temirning ham ahamiyati yo'qolishini isbotidir. Haqiqat shuki, qoidalarga amal qilmaslikning yakuni fojialar ostonasi bo'lishi mumkin. Qolaversa, yo'l harakati qoidalariga nafaqat o'zimiz uchun, balki atrofdagilarimizning xavfsizligi uchun ham qat'iy amal qilishimiz lozim. Ana shundagina yo'llarda ushbu manzaralarga guvoh bo'lmasligimiz mumkin.